Va sifatli bo'lgan, 7 yildan beri O'zbekiston bozorida yetakchi bo'lib kelayotgan Novomixni tanlang, chunki Novomix chorvangizga baraka. Har bir sekund nazoratimiz ostida. Okalar, Novomix nimaga bunchalar sifatliligini men sizlarga hozir birma-bir tushuntirib o'taman. Bizni mahsulotlarimizning sifatli bo'lishligiga birinchi omil ichidagi сырьё lar, ya'niki qo'shimcha komponentlar hammasi Yevropaning eng kuchli, chorvadan yetakchi, farmatsevtikadan yetakchi davlatlardan olib kelinadi va bu yerdagi ishlab chiqarish uskunalari hammasi GMP, ISO talablariga 100% amal qilganligi tufayli sizning qo'lingizda sifatli mahsulotlar yetib bormoqda. Shuni bir ko'rsatib o'tay dedim. Barchaga rahmat, salomat bo'linglar. Barcha mahsulotlarimiz sotuvda mavjud va bizda доставка xizmatlari mutlaqo bepul va sifatli bo'lgan, 7 yildan beri O'zbekiston bozorida yetakchi bo'lib kelayotgan Novomixni tanlang, chunki Novomix chorvangizga baraka. Salomat bo'ling.